Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qovurma chuchvaralar tayyorlashni o'rganamiz. Video oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bismillahirrohmanirrohim deb boshlaymiz. Bizga 1 kiloga yaqin kartoshka kerak bo'ladi. Kartoshkalarimizni tozalab postlaridan yuvib, ozgina tuz, suv solamiz. Qaynatishga qo'yamiz, yumshoq qilib pishirib olishimiz kerak. Endi xamir qilamiz. Suv, tuz, ozgina yog' solib, un solamiz va xamir qilishni boshlaymiz. Eslatib o'taman, yog' solinadigan xamirlarga suv solganingizda har doim suvingiz muzdek bo'lmasin, iliq yoki iliqdan sal issiqroq bo'lishini tavsiya qilaman. Mana xamirimiz tayyor. Endi men ikkita zuvalaga bo'lib olaman. Xohishingizga ko'ra shu bittaligi bo'yicha katta qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Zuvalalarimizni 10-15 minutga tindirishga qo'yamiz. Bu orada qiymasini tayyorlab olamiz. Buning uchun tovaga ozgina yog' solamiz. Ikkita o'rtacha kattalikdagi piyozni qovurib olamiz. Yaxshilab qizartirib, tilla rangi kelguncha qovurishimiz kerak. Mana piyozimiz tayyor. Bu orada kartoshkamiz ham pishib chiqdi. Endi kartoshkalarimizni pyure holatiga keltirib, yaxshilab ezib olamiz. Boyagi qovurib olgan piyozimizni solamiz. Mayda to'g'ralgan ukrop solamiz. Tabga ko'ra maydalangan murch solamiz. Kartoshkalar pishayotganida tuz solgan edim. Shuning uchun menga tuzi yaxshi, tuz solmadim boshqa. Tabga ko'ra sizlar xohishingizga qarab solsanglar bo'ladi. Qiymamiz tayyor bo'ldi. Endi tingan xamirlarimizni birin-ketin yoyishni boshlaymiz. O'rtacha qalinlikda qilib yoyamiz. Juda ham qalin emas, juda ham yupqa ham bo'lib ketishi kerak emas. Yoyilgan xamirlarimizni shunaqa keskich yordamida kesib olamiz va pyureli qiymamizni solib tugishni boshlaymiz. Tugilishi juda ham oson. Xuddi shu ko'rinishda ikkinchi zuvalamizni ham yoyib, tugib tayyor qilib olamiz. Mana chuchvaralarimiz qovurilishga tayyor bo'ldi. Endi o'rtacha olovda qizib turgan yog'da ikki yoq tomonini qizartirib qovurib olamiz. To'liq retseptini videoni tagida yozib qoldiraman. Mana chuchvaralarimiz tayyor. Ikkala zuvala xamirdan mana shuncha ko'rib turganingizcha chuchvaralar tayyor bo'ldi. Videom sizlarga yoqdi degan umiddaman. Keyingi videolarimda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Videomni ko'rganinglar uchun rahmat. Like bosishni unutmanglar.